Assalomu alaykum aziz do'stlar, yaxshimisizlar, tushunmisizlar? Xo'p, demak, bugungi mavzuyimiz bepul kurslar, bepul marafonlar va bepul treninglarga tegishli bo'ladi. Umuman olganda, ilm izlash jarayonida ko'pchilik kurslarga qatnashadi, o'quv markazlariga boradi va bepullarga ham qatnashadi. Bizda, bilasizlar, sxema juda ham oddiy. Hamma insonni qamraymiz, hammaga yordam berishga harakat qilamiz. Shuni hisobiga bepul marafonlar, bepul kurslarimiz, bepul masterclasslarimiz bo'lib turadi va ularda qatnashgan insonlarga biz o'zimizni pulli kurslarimiz taqdimot qilamiz. Shunaqa fikr borki, bepul kurslardan foyda yo'q. Bepul kurslar befoyda yoki bepul kurslar bilan pulli kurslarning qanaqadir farqi bor. Farqi bitta xolos o'z aslini olganda. O'sha farq haqida tushuntirib beraman. Va maksimal ravishda agar pulingiz bo'lmasa kurslarga qatnashishga qanday qilib bepul kurslardan foyda olish mumkinligini men sizlarga hozir maksimal yetkazib berishga harakat qilaman. Xudo xohlasa foyda olasizlar. Bu videoni shunchaki video sifatida qabul qilmanglar, dars sifatida qabul qilinglar. Iloji bo'lsa bitta ruchka bilan bitta bloknot olib olinglar. Men aytgan g'oyalarni yozib boringlar, sizlarga foydali bo'ladi. Birinchi o'rinda men sizga tavsiyam, bepul narsaga bepul sifatida hech qachon qatnashmang. Bepul degani bepul narsam deganimiz, bepul narsani o'zi yo'q. Endi bepul deganda pul berilmayapti deb nazar tutiladi, lekin aslini olganda siz to'laysiz. U o'sha bepul marafonlarimga to'laysiz. Qanaqa ma'noda? Vaqt bilan. Ya'ni siz vaqtingizni ajratasiz. Ko'pchilik bizda pulni qadriga yetadi, boshqa, lekin vaqt qadriga hech kim yetmaydi. Bu afsuslanarli narsa, sababi pulni qayta ishlasa bo'ladi, qayta topsa bo'ladi. Tem bo'lsa ham 100 dollar, 50 dollar pulni. A vaqt bo'lsa qaytmaydi, 1 sekunda ham qaytmaydi hech qanaqasiga. Shuning uchun vaqtingizni sarflayapsizmi? Demak, siz uje to'layapsiz. Bu to'lov. Vaqtingiz, energiyangiz bu to'lov. Shu to'lov evaziga nimadir olishingiz kerak. Bu birinchi qoida. Ikkinchi qoida, har doim mani videolarim ko'ryapsizmi? YouTube kanalimdagi videolarni ko'ryapsizmi? Mana bepul masterclasslarimga qatnashyapsizmi? Konspekt qiling. Men sizga bu tavsiya qilaman. Mani kanalim entertainment kanal emas. Sizlarga bu yerda Vine yoki boshqa narsa qilib bermaymiz. Biz sizlarga foydali ma'lumot berishga harakat qilamiz. Foydali ma'lumotdan foyda olish kerak. Juda oddiy fikr. Ko'pchilik o'ylaydiki, ma'lumotni o'zi bilan nimadir bo'lib qoladi. Davron aka zo'r bilim berdingiz. Men sizlarga bilim berish uchun emasman bo'ldi, men sizlarga natija berish uchunman. Takrorlayverib charchamayman bu gapni. Shuning uchun bloknot oling, ruchka oling, yozing. Qoida, birinchi qoida, bepulga bepuldakka qatnashmayman, sababi nimadir to'layapman va hokazo. Fikringizni yozing. Ikkinchi qoida va hokazo, va hokazo. Ikkinchi qoida, men doimiy ravishda konspekt qilib kelishim kerak. Tushuning shu narsani. Foydali bo'lish kerak. Xo'p, yana bitta bepul marafonlarda boshqa joylarda qatnashish qoidasi, bu doimiy ravishda o'rgangan narsangiz kimgadir so'zlab berishga harakat qiling. Bizda bepul degani befoyda degani emas, bepulimiz ham foydasi juda katta bo'ladi. Endi shu joyda o'rinli savol paydo bo'lishi mumkin. Davron aka, bepul masterclassiga qatnashdim. Keyin o'tib pulligini taqdim qildingiz. Nimaga pul to'lashyapti? Nima uchun pulligiga qatnashyapti? Umuman olganda pullik bilan bepulning nima farqi bor? Birinchi o'rinda inson mehnatini qadri bor. Ya'ni har bitta mehnat, istalgan mehnat, uslugami, aqliy mehnatmi, jismoniy mehnatmi, u qanaqadir to'lovga ega. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Bizi kurslar uzunroq, ya'ni bepul kurslar qisqaroq bo'lishi ehtimoli bor, lekin obshay olib qarasam, menimcha bepul kontent bizda ko'proq bo'ladi. Baribir, aytaylik 3 kunlik bepul masterclass bo'lsa, kurs 30 kun. Ya'ni 30 kun mobaynida biz jamoamiz bilan ishlaymiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ko'pchilik o'ylaydiki, Davron aka, mana sizni onlayn kursingiz qattadir turibdi, qatkada tarqagan va hokazo. Befoyda ko'rganinglar bilan. Ikkita sababi bor befoydaligini. Birinchidan, men baribir roziligimsiz tarqagan o narsa. Men avtorman, muallifman, men roziligimsiz ko'rganingizdan keyin sizlarga hech qanaqa foyda bo'lmaydi, chunki men roziligim kerak bo'ladi bu narsada. Bu tomondan shunga qo'rqmayman men. Va ikkinchisi, foyda kursi o'zidan emas, kuratorlardan bo'ladi. Ya'ni o'qituvchilar. Mana shu joyda xolos. Ya'ni bepulida kuratorlar yo'q, o'qituvchilar yo'q. Sizlar bilan individual ishlab bo'lmaydi. Ko'pchilik bilan odam ko'p bo'ladi. U men misol uchun oxirgi mana bepul masterclassimga jonli ravishda 15 ming kishi kirgan. Tasavvur qilibsizlarmi? Ya'ni bu odamlarga men maksimum imkon qadar ko'proq foyda berishga harakat qilaman. Tomirlarim chiqadi, bo'yinlarimdan terilib ketaman bepul gapirganimda ham. Jon jahdim bilan sizlarga yordam berishga harakat qilaman, bilim berishga. Pulligiga o'tganlar bilan уже individualniroq ishlaymiz, alohida ishlaymiz. Shu narsaga pul to'lanadi. Bu ta'lim tabiiy narsa, universitetda o'qisizlar, boshqa joyda o'qisizlar, pul to'laysizlar, lekin hamma qatnashish kerak degani emas. Universitetda ham ba'zilar universitetda o'qiy olmaganligi uchun, kontrakt to'la olmaganligi uchun harakat qiladi yoki byudjetga kiradi yoki aytaylik o'qimaydi. Bu normal holat, bu hayot. Bu oddiy narsa. Bu narsaga yomon yoki yaxshi qarash kerak emas, bu chunki yomon emas, yaxshi emas. Bu просто bor narsa. Xuddi men sizlarga aytayapman, shuning uchun mana bepul mana YouTube kanalimda bepul narsa ko'rasizlarmi? Mana masterclasslarimga qatnashasizlarmi? Imkon qadar foyda olish uchun doimiy ravishda
o'zingizni mindsetingizni to'g'irlang. Men bepul qatnashmayman, men vaqtim bilan to'lov qilyapman. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, men nimadir olib ketishim kerak o'zim uchun, ya'ni yozib olishim kerak. Va asosiy qoida bepul narsalarda qatnash qoidasi. Bu doimiy ravishda aytilgan narsani bajarib turib, foyda olishga harakat qiling. Aks holda sizning vaqtingiz zoya ketdi. Mani vaqtingizni o'g'liga qoldirmanglar. Shuning uchun mana bu yerdagi videolarni ko'ryapsizlarmi? Konspekt qilinglar. Podkastimni ko'ryapsizlarmi? Konspekt qilinglar. Maksimal ravishda yozib borishga harakat qiling. Yozib borishga sizga foyda berdimi video, kimgadir berishga harakat qilinglar. Boshqa insonga ham ulashinglar. Shu jarayonda bo'lishingiz kerak. Jarayon natijavilikka olib keladi. Просто так video ko'rish natijavilikka olib kelmaydi. Shuna gaplar. Xudo xohlasa YouTube kanalimiz maksimal ravishda aktivlashtirishga harakat qilamiz. O'zi aktiv, xudo xohlasa, mana podkast borasida o'zingizlar fikrlaringizni yozishingiz mumkin. Yana boshqa birorta mutaxassis ta'lim sohasida chaqiraman. Jahongir Po'latov bo'ladimi yoki Alisher Kesayev bo'ladimi, ko'ramiz. Yana sizlarga foydaliroq narsa keltirishga harakat qilamiz. Podkastimni ko'rmagan bo'lsangiz, obyazatsiyani ko'ringlar. Qattadir shu yerda chiqish ehtimoli bor, aniq bilmayman, chiqadi qisqasi. Podkast ko'ringlar, podkastdan olgan bilimlarni ham kasbga qo'llashga harakat qilinglar. Istalgan narsani g'oya deysizmi, bilim deysizmi, qaysidir gapim yoqdi deysizmi, podkast kelgan mehmonni gapi yoqdi deysizmi, farqi yo'q. Kasbga qilsanglar ko'proq foyda olasizlar. Shunaqa gaplar. Sog' bo'ling, omon bo'ling, vaqtingizni bekor sarflamang. Paka-paka.